Assalomu alaykum, hurmatli magazinchilar, obunachilarim. Yana bir modelimiz Eron fasonimiz. Качество lari zo'r. Ichlari сосна, российский мочалка, заводской пружина. Oyoqlari 100% yong'oq chinor. Ko'rsanglar bo'ladi. Hamma joylari качественный narsa. Jurnalni stolimiz крашеный hisoblanadi. Yangilik narsa jurnalni ham e'tibor bersanglar bo'ladi. Bu modelimiz mexanizmli fason. Qo'l qo'yadigan joylari mexanizm bo'lib ishlaydi. Спинка lari ham ishlaydi. Ishlangan holati и burchaklargacha to'liq holatda ishlaydi. Размер larimiz 3,5 ga bu chekkasidan bu chekkagacha 2,5 metr. Качество lari zo'r holatda. Materiallari timsoh terili materialga o'xshagan yangilik materialda chiqqan holat. Sifatlari zo'r.